Qadrli dostlar, Estrada Show jamoasi san'at maydonida qoldi. Soat millarimiz 11:00. Bugun qattiq jang bo'ldi, qadrli dostlar. Deyarli hamma show dasturlarimiz bo'ldi. Har bir show dasturlarimizda biz o'qni nishonga aniq tekizdik. Bugun qiyin bo'ldi. Tan olish kerak, chunki o'zbek, qozoq millati va rus millatlari shu yerda edi. Qolaversa, Germaniyadan kelishgan, har xil davlatlardan kelishgan. Biz hammani ko'nglidan joy oldik. Hamma bizdan xursand, Estrada Show jamoasi bugun g'alaba qozondi. Ertaga qattiq jang bo'ladi. Ertaga biz Zo'r TV'ga ketamiz. Uxlamaysizmi degan kursiga boramiz. Ertaga sizlarni uxlatmaymiz. Estrada Show hammani raqsga tushiradi.